Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hoji buva, nomingiz nima? Менің атым Арыс деген. Менің атым Жаңыл. Жұлдыз. Шермұрат. Марат. Перизат. Айнамгүл. Hammalaringizga omad tilayman. Amin, amin. Shu yerda o'tirganlarni oilalariga hech qachon ko'z tegmasin. Amin, amin. Qo'sha qalib baxtli bo'linglar. Amin, Dasonlaringiz serobchilik bo'lsin. amin. To'kin sochingiz serobchilik bo'lsin. Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston yurtlar tinch bo'lsin, obod bo'lsin, to'kin sochingiz serobchilik bo'lsin. Xalq podsholarga insof bersin, umr, aql, farosat, iymonini bersin. Yurtimiz, zamonimiz tinch bo'lsin. Siposi oltin bo'lsin, dardlarga Alloh shifo bersin. Nima niyat qilgan bo'lsa, ular niyatlariga yetsin. Turposi oltin bo'lsin ular. Allohu akbar. Hammalaringizga omad tilayman. Ziyoratimiz qabul bo'lsin. Amin.